Viloyatimizdagi qurilish bunyodkorlik ishlariga doir qurilish boshqarmasi mutasaddilari hamda jurnalistlar, blogerlar ishtirokida brifing tashkil etildi. Yer uchastkasi egalik qilish uchun u nimadan boshlash kerak ilk ishini? Keyin ikkinchi savolim paydo bo'libdi. Mana bir oldindan aytaylik, bir eski tadbirkor o'zi tegishli bo'lgan binoni oldi-ya. Ortiqcha turgan joyga hech kimga murojaat qilmasdan yana oldiga qo'shimcha bino ko'taryapti-da aka. O'shanga u aslida o'shani oldiga qo'shimcha ko'tarishga haqqi bormi? Endi bu yer ijro auksionga taalluqli bo'lmagan yer uchastkalari yo'q emas. Bular bayağı davlat ve cemaat ihtiyaçları için ahalinin davlat ve cemaat ihtiyaçları için alıp koyulgen ahalinin yerleri olsa bunlar auksiyonsuz verilmeli. Bu düşünce Özbekistan Respublikası Prezidentinin parmağın paraları göstersen Özbekistan Respublikası Vazirlar Mahkemesi'nin kararları nelerde tutulgen yer içerisinde auksiyonsuz verilmeli. Brifingda mutaxassislar ayni paytga qadar amalga oshirilgan qurilish xususida ma'lumot berisharkan, joriy yildagi rejalarga ham to'xtalib o'tishdi. Jumladan, joriy yilda viloyatning Dehqonobod tumanidagi Qarashina Mirishkor tumanidagi Pomoq shaharchalarining bosh reja loyihalari ishlab chiqilishi belgilangan bo'lib, hozirda topografiya geologiyalari yakuniga yetkazilgan. Shuningdek, aholining turar joyga ehtiyojini qondirish maqsadida Qarshi shahrida qurilishi rejalashtirilayotgan ko'p qavatli uylar to'g'risida ham ma'lumot berildi. Farmonlari va qarorlariga asosan shahar ichidagi zamonaviy shaharlarni barpo etish Qarshi shahrida amalga oshirilmoqda. Bunga birgina misol Qarshi shahridagi 16 etajli uchta hozirgi birinchi navbatda navbatda ikkinchi navbatda 4ta va bundan tashqari 12 yetti qavatli turar joy binolari qurilishi rejalashtirilgan va qurilmoqda. Ta'kidlash kerakki, 2020 yil dasturiga kiritilgan jami 162 ta ijtimoiy soha infratuzilma obyektlari qurish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Kichik sanoat zonalarini tashkil etishga yo'naltirilgan 10 ga yaqin loyihalarda dastlabki ishlar yo'lga qo'yildi. Brifing davomida shu va boshqa shu kabi masalalar atroflicha to'xtalib o'tildi.